Assalomu alaykum, qadrli tomoshabinlar. Bugungi dasturimizga xush kelibsizlar. Aziz tomoshabinlar, Afg'onistonda bunyodlar yoki yordamchi nihodlar juda ko'p. Bular yonida ham qarash bunyodi albatta mana shu Kobul yoki Afg'onistonning bir qator viloyatlariga talabalarga yoki ayrim sohalarga ko'mak qilib kelmoqda. Va mana shu qarash nihodi ta'lim va tarbiya, o'rgatish, ilm kurslar va mana shu o'zbek millatiga xizmat qilish uchun ba'zi ishlarni ham yo'lga tashlagan. Buning yoniga qarash bunyodida oldin bo'lib o'tgan majlisda janobi Rahmon o'g'li albatta mana shu bizning tariximiz haqida so'zlagandi. Aziz tomoshabinlar, albatta sizlar bilasizlarki, bizning tariximiz eng eski va juda ashamatli tarixlar qoldirgan bizning ajdodlarimiz. Albatta bular yonida bizning mana shu dunyodagi savoshlar bo'lishi bilan bizning mana shu tarixlarimiz ha barchasi yo'qolib ketgan va ko'zda ko'rinmagan buning mana shu bugungi Afg'onistondagi xalqimiz o'zbek yo turk xalqi o'z tarixidan mana shu hozir yetarlicha ogohlanmagan. Bugungi dasturimizga mana shu janob Rahmon o'g'li bizning tariximiz va farhangimiz haqida so'zlaydi. Mana shu hozir uning so'zlarini eshitamiz. Tarix, farhangimiz va o'zbek tili haqida juda yoqimli so'zlar bor. Aziz tomoshabinlar, mana shu so'zlarni ko'rib o'tingizlar. Yanizda bizlar ko'proq urushqoq xalqi yoki jangara xalq ma'nosiga jamiyatda ma'rifi bo'lgan kishilarmiz. Ammo mutaassifona farhangi va madaniy nuqtai nazardan bizni katta rolimiz tarix ichida va tarix oqimida bo'lganligi mutaassifona hanuzgacha inkor bo'lib keladi va u bobatdan mana shunday o'ltirish, ya'ni o'zbek xalqini, turkman xalqini, butuni bilan aytganda turk xalqini haddaqal 100 ga yaqin o'sha universitetlar, puantirlar yo bilim yurtidagi ta'sir ko'rayotgan insonlarni bir fikrni eshitmog'i uchun bir joyga yig'ilishi haqiqatan bizga umid beradi, umid tug'diradi. Chunki men aytayki, biz haddaqal 30 yil oxirida Afg'oniston siyosatida, Afg'oniston farhangida jiddiy bir shaklda faol rol o'ynab kelganmiz. Ammo shu faol rol ham hech bir zamon farhangi, madaniy ma'lum bo'lgan emas. Hamisha urush bilan yoki masalan nizomiy amallar bilan ko'proq ma'rifiga olinganmiz, ko'proq tanishtirilganmiz. Ammo mana shunday umid, masalan, qarashni qilgan ibtikori amali bizga haqiqatan katta umid tug'diradi, katta umid beradi. Va biz bilamizki, yaxshi bir kelajak uchun, yaxshi oyinda uchun illoki yigitlarimizni, illoki nuxba insonlarni sahnada huzuri jamiyatning kelajagini ta'minlaydi. Men ya'ni qarash mas'ullariga va bu yerda o'ltirib mana shunday bir mahfilni sozmundagi qilganlari uchun zihni saodat deyman. Xudo kam qilmasin, Xudovon ajrini bersin. Xo'p, gaplar albattaki ko'p bo'ladi, ammo agar qaror bo'lsa-ki, shu kun hodisasi bilan gapirmoqchi bo'lsak yo hozirgi bo'lib o'tadigan hodisalarni tahlil ostiga olgiday bo'lsa, tabiiyki sizlarni ham fikr qilaman, bunday unvonlar bilan qiziqasizlarki, bizlar oxir qarash farhangi va ijtimoiy jamg'armasi yo anjumani yo bunyodi nima uchun mana shunday bir farhangi o'ltirishlarni, madaniy o'ltirishlarni sozmondagi qilgan, bizlar mana shunday o'ltirishlarda nima topamiz degan bir shart kalalaringizga shart bir so'roq yo bir savol kelsa, biz bilamizki madaniyat kalimasi masalan arabchada olganingizda madaniyat yo madaniy yo farhangi ma'nosiga olinganda, biz bilamizki hatto bir buyuk shaharni oti o'sha islomiy nuqtai nazardan bizni markazimiz, markazi murojaat dinimiz bo'lgan bir shaharni oti Madina. Madinai Munawwara yo avvalo Madinatun Nabiy bo'lgan. Ammo eskida oti Yasrib bo'lgan. Siz bilasiz. Faqat payg'ambarimizning zamonida
bu Yasribni oti Madina bo'lgan. Madina nima uchun bo'lgan? Madina buni uchun bo'lganki, bu shahardagi o'sha arzishlarni, farhangi arzish bo'lami, iqtisodiy arzish bo'lami, ijtimoiy arzish bo'lami, siyosiy arzish bo'lami, bir qonunga o'zgarish. Ya'ni bir qonun o'rtaga keltirib, bir qonun maktub. Ya'ni mana bu usullar, mana bu prinsiplar, mana bu ham salohiyatlar, mana bu ham mas'uliyatlar degan bir chorchevaga, bir chavqotga keltirib, uni otini qonun qo'yib, mana shu qonunni maktub qilib, ya'ni tahrir oltiga olib, qog'ozlarga ko'chirib, o'shani asosiga amal qilganlar uchun bir qonun o'rtaga keladi. Va bu qonun asosiga mana shu shahardagi hayot, ya'ni iqtisodiy, ijtimoiy, siyosiy va madaniy hayot bir kontrol, mudiriyat oltiga olinadi. Kontrol va mudiriyat oltiga olingandan so'ngra mana buni otini Madina qo'yiladi va Madina ham tom ma'nosi bilan, tom ma'nosi bilan o'zini o'sha ismi musammosini topadi. Ya'ni Madina yo madaniyat yo madaniy va istiloh bir qonun maktub yuzasidan, bir qog'ozni yuziga kelgan bir qonun yuzasidan sonra bu shaharni mudiriyati, bu majmuani mudiriyati, bu mudiriyat bo'laladi farhangi bo'lsa, bu mudiriyat bo'laladi iqtisodiy bo'lsa, bu mudiriyat bo'laladi ijtimoiy bo'lsa, shu asosga o'rtaga kelinadi va payg'ambarimiz mana shu shaharni mudiriyat qila boshlaydi. O'sha uchun ham oti Madina bo'ladi. O'sha uchun ham biz kulturimizni, butun insoniy arzishlarimizni madaniy arzishlar deymiz yo farhangi arzishlar deymiz. Va madaniy yo madaniyat degan kalima yana bir ma'nosi bilan masalan aytganlarki, bu yaqin bo'lmoq. Ya'ni insonlar vaqtiga bir-biriga yaqin bo'ladi. Yaqin bo'lganda samimiyat topiladi, yaqin bo'lganda fikrlar almashtiriladi, yaqin bo'lganda o'rtaga ibtikorlar tug'adi va ibtikorlar sonra amalda tatbiq bo'ladi. Bu yaqinlashman ham bir madaniyat keltiradi. O'sha uchun ham bir yana bir ma'nosi, masalan, madaniyat. Ne ma'nosi yaqinlashma. Yana bir ma'nosi bor, masalan, o'sha g'aroizlarni ustiga g'alaba qilish. Masalan, siz bir nafsoniy bir xohishingiz bor. Bu nafsoniy xohishni mudiriyat qilish uchun ko'proq siz o'sha irodangizni, aqlingizni, mantiqingizni ishlatasiz. Bu g'arizai nafsonini siz ilgari sinolasiz. O'sha uchun ham madaniyatni ko'proq o'sha g'arizai nafsonini yo g'arizai iqtisodiy bo'lsin yo xohishot iqtisodiy ijtimoiy bo'lsin, buni mahor qilish, buni mudiriyat qilish madaniyat ma'nosiga kelgan. Masalan, bir rivoyat islomiy bor, sizlar hammamiz eshitganmiz, Hazrati Ali karamallohu vajhudan. Siz biz o'qiganmiz, hatman yodlaringizga qolgandiki, masalan aytadilarki, Hazrati Ali karamallohu vajhu islom dushmanlari bilan urushganda, islom dushman o'sha sipohini, lashkarini kattakonini tutib oladi. Tutib oladi va tabiiyki u zamonlar qilich bilan urushardilar va qilichni baysalom uni yiqitib, o'sha sarlashkarni yiqitib qilichni sinasiga qo'yganda, shu sarlashkari muhorib yo sarlashkariki Hazrat Ali karamallohu vajhuni muqobiliga urushardi, bu uzun yuziga to'playdi Hazrat Ali karamallohu vajhuni. Hazrat Ali endi buni tabiiyki jazo bermoq arafasiga keyin jazo bermoq istaykan, tuflagandan sonra o'zini ustiga hokim bo'lmoq talashiga kiradi. Ya'ni koshish qiladiki shu tuflagani uchun bu odamni jazo bermasa, masalan kallasini kesmasa. Mana shu yerga odamlar aytadiki, faylasuflar xususan islom faylasuflarimizda bizlar ko'proq urushqoq xalqi yo jangara xalq ma'nosiga jamiyatda ma'rifa bo'lgan kishilarmiz. Ammo mutaassifona farhangi yo madaniy nuqtai nazardan bizni katta rolimiz tarix ichida va tarix oqimida bo'lganligi mutaassifona hanuzgacha inkor bo'lib keladi va u bobatdan mana shunday o'ltirish, ya'ni o'zbek xalqini, turkman xalqini,
bütünü bilen aytganda Türk halkının hatta kal yüzge yakın işte üniversiteler, kuantörler ya bilim yurtdaki tahsil görürken insanların bir fikrini yeşitmeği için bir cevke yığılışı hakikaten bizge umid birer, umid doldurur. Çünkü ben aytim ki biz hatta kal bu dizil ahirde Afganistan siyaseti ve Afganistan farhangiyle ciddi bir şekilde faal rol oynamak ilgilenmez. Ama şu faal rol hem hiçbir zaman farhangi, medeni, malum bölgenemez. Hem bir şey, uruş bilen ya mesela nizami ameller bilen kubrak marifiye alınmamız, kubrak tanıştırılmamız. Ama bana şimdi umid ya mesela karşına kılgen iptikar ameli bizde hakikaten kette umid doğuz biradı, kette umid biradı. Ve biz bilemiz ki yakşı bir gelecek için, yakşı ayında uçun illa ki yiğitlerimizin, illa ki nuhba insanların sahnede huzuru camianın geleceğini tazmin ediyorlar. Yani karaş masulları ve bu yerde öltürüm bana şimdi bir mahfırını sözünün bir yıkır geldiği için zihi saadet dinin. Kuda kem kurmasın, kudağın acilini versin. Xo'p, gaplar albatta ki ko'p bo'ladi, ammo agar qaror bo'lsa ki, shu kun hodisasi bilan gapirmoqchi bo'lsak va yo hozirgi bo'lib o'tadigan hodisalarni tahlil ostiga olganday bo'lsa, tabiiyki sizlarni ham fikr qilaman, bunday unvonlar bilan qiziqasizlar ki, bizlar oxir qarash farhangiy va ijtimoiy jamg'armasi veya anjumani veya dünyada nima uchun mana shunday bir farhangi o'ltirishlarni, madaniy o'ltirishlarni sozmondagi qilgan bizlar mana shunday o'ltirishlardan nima topamiz degan bir shart kalalaringizga shart bir so'roq yoki bir savol kelsa biz bilamizki madaniyat kalimasi masalan arabchada olganingizda madaniyat yo madaniy yo farhangi ma'nosiga olinganda biz bilamizki hatto bir buyuk shaharni oti o'sha islomiy nuqtai nazardan bizning markazimiz markazi murojaati dinimiz bo'lgan bir shaharni oti Madina. Madina Munawvara yo avvalo Madinatun Nabiy bo'lgan. Ammo eskida oti Yasrib bo'lgan. Sizlar bilasiz. Faqat payg'ambarimizning zamonida bu Yasribni oti Madina bo'lgan. Madina nima uchun bo'lgan? Madina buning uchun bo'lgan ki, bu shahardagi o'sha arzishlarni, farhangiy arzish bo'lami, iqtisodiy arzish bo'lami, ijtimoiy arzish bo'lami, siyosiy arzish bo'lami, bir qonunga o'zgarish. Ya'ni bir qonun o'rtaga keltirib, bir qonun maktub. Ya'ni mana bu usullar, mana bu prinsiplar, mana bu ham salohiyatlar, mana bu ham mas'uliyatlar degan bir chorchevaga, bir chavqotga keltirib, uni otini qonun qo'yib, mana shu qonunni maktub qilib, ya'ni tahrir oltiga olib, qog'ozlarga ko'chirib, o'shani asosiga amal qilganlar uchun bir qonun o'rtaga keladi. Va bu qonun asosiga mana shu shahardagi hayot, ya'ni iqtisodiy, ijtimoiy, siyosiy va madaniy hayot bir kontrol, mudiriyat oltiga olinadi. Kontrol va mudiriyat oltiga olingandan so'ngra mana buni oti Madina qo'yiladi va Madina ham tom ma'nosi bilan o'zini o'sha ismi musammosini topadi. Ya'ni Madina yo madaniyat yo madaniy va istiloh bir qonun maktub yuzasidan bir qog'ozni yuziga kelgan bir qonun yuzasidan so'ra bu shaharni mudiriyati deganingizda bizlar ko'proq urushqoq xalqi yo jangara xalq ma'nosiga jamiyatda ma'rifa bo'lgan kishilarmiz. Ammo mutaassifona farhangiy va madaniy nuqtai nazardan bizni katta rolimiz tarix ichida va tarix oqimida bo'lganligi mutaassifona hanuzgacha inkor bo'lib keladi va u bobatdan mana shunday o'ltirish ya'ni o'zbek xalqini, turkman xalqini butuni bilan aytganda turk xalqini hatto aqal 100 ga yaqin o'sha universitetlar, kuantörler ya bilim yurtidagi tahsil ko'rayotgan insonlarni
bir fikrini eshitmog'i uchun bir joyga yig'ilishi haqiqatan bizga umid beradi, umid to'ldiradi. Chunki men aytdimki, biz haddaqal 30 yil oxirida Afg'oniston siyosatida, Afg'oniston farhangida jiddiy bir shaklda faol rol o'ynab kelganmiz, ammo shu faol rol ham hech bir zamon farhangiy, madaniy ma'lum bo'lgan emas, hamisha urush bilan yo masalan nizomiy amallar bilan ko'proq ma'rifiga olinganmiz, ko'proq tanishtirilganmiz. Ammo mana shunday umid, masalan, qarashni qilgan ibtikori amali bizga haqiqatan katta umid tug'diradi, katta umid beradi. Va biz bilamizki, yaxshi bir kelajak uchun, yaxshi oyinda uchun illoki yigitlarimizni, illoki nuxba insonlarni sahnada huzuri jamiyatning kelajagini ta'minlaydi. Men ya'ni qarash mas'ullariga va bu yerda o'ltirib mana shunday bir ma'rifatni sozmundagi qilganlari uchun zihi saodat deyman. Xudo kam qilmasin, Xudovon ajrini bersin. Xo'p, gaplar albatta ko'p bo'ladi, ammo agar qaror bo'lsa-ki, shu kun hodisasi bilan gapirmoqchi bo'lsak yo hozirgi bo'lib o'tadigan hodisalarni tahlil ostiga olgiday bo'lsa, tabiiyki sizlarni ham fikr qilaman, bunday unvonlar bilan qiziqasizlar. Bizlar oxir qarash farhangi va ijtimoiy jamg'armasi yo anjumani yo bunyodi nima uchun mana shunday bir farhangi o'ltirishlarni, madaniy o'ltirishlarni sozmondagi qilgan, bizlar mana shunday o'ltirishlardan nima topamiz degan bir shart kalalaringizga shart bir so'roq yo bir savol kelsa, biz bilamizki madaniyat kalimasi masalan arabchada olganingizda madaniyat yo madaniy yo farhangi ma'nosiga olinganda, biz bilamizki hatto bir buyuk shaharni oti o'sha islomiy nuqtai nazardan bizni markazimiz, markazi murojaat dinimiz bo'lgan bir shaharni oti Madina. Madinai Munawwara yo avvalo Madinatun Nabiy bo'lgan. Ammo eskida oti Yasrib bo'lgan. Siz bizlar bilasiz. Faqat payg'ambarimizning zamonida bu Yasribni oti Madina bo'lgan. Madina nima uchun bo'lgan? Madina buni uchun bo'lganki, bu shahardagi o'sha arzishlarni, farhangi arzish bo'lami, iqtisodiy arzish bo'lami, ijtimoiy arzish bo'lami, siyosiy arzish bo'lami, bir qonunga o'zgarish. Ya'ni bir qonun o'rtaga keltirib, bir qonun maktub. Ya'ni mana bu usullar, mana bu prinsiplar, mana bu ham salohiyatlar, mana bu ham mas'uliyatlar degan bir chorchevaga, bir chavqotga keltirib, uni otini qonun qo'yib, mana shu qonunni maktub qilib, ya'ni tahrir oltiga olib, kog'ozlarga ko'chirib, o'shani asosiga amal qilganlar uchun bir qonun o'rtaga keladi. Va bu qonun asosiga mana shu shahardagi hayot, ya'ni iqtisodiy, ijtimoiy, siyosiy va madaniy hayot bir kontrol, mudiriyat oltiga olinadi. Kontrol va mudiriyat oltiga olingandan so'ngra mana buni oti Madina qo'yiladi va Madina ham tom ma'nosi bilan o'zini o'sha ism musammosini topadi. Ya'ni dunyoda har yil 10 dan izofa til aslan yetib ketadi, aslan joyini qo'ldan beradi. Ammo bizning tilimiz xushbaxtona yetmadi. Holbuki dunyo bo'yicha hozirki o'sha ilatishim, hozirki irtibot yo'q ekan. Hozir xudoga shukr yaxshiroq bo'lgan, masalan, internet chiqqandan so'ra yo dunyo bo'yicha irtibot soddalashgandan so'ra xususan turk xalqi uchun katta bir imkon, katta bir zamina, fursat musoid bo'lgan. Chunki siz katta bir jo'grafiyaga yayrilgan, katta bir nufus, katta bir bashariy kuchga ega bo'lgan xalq, siz har yerga ulasha olasiz, har yerga eshita olasiz. Masalan, sharqiy Turkistondan ko'ra tutib to Alp tog'larigacha o'sha yashayotgan turklar bilan irtibot qura olasiz. Ularni dardini paylasha olasiz, dardini mushtarak qila olasiz, ehsos qila olasiz va dardingizni ularga eshita olasiz. O'sha uchun ham biz madaniy bir shaklda mana shu prosijarni yo prusani biz asrab qo'rib kelganmiz. O'sha bobatdan ham bizning madaniy kamchiligimiz xushbaxtona hanuzgacha his etilmasdi.
Ama hazır mana şunday bir şaraitke birozgina kamchiligimiz bor. Masalan puantun veya ham bilim yurtida tahsil ko'rayotgan insonlarning ichi emas, balki qishloqda, ko'yda, qasabalarda bizda hozir jiddan bir kamchilik tabiatan ilgarimizga chiqqan va katta bir xatar bizni tahdid qiladi. Men qarashni o'sha iftitoh bo'lish zamonida bir masalalarni ko'targan edimki, aytgan edimki, mutaassifona turk jamiyasini xususan o'zbeklardan tashkil bo'lgan jo'g'rafiyada yashayotgan insonlarimizni katta bir xatar u ifrotiyat ta'did qiladi degan edim. Va hozir biz yaqqol bir shaklda, ochiq bir shaklda uni ko'ramiz. Masalan, hozir shamolda Foryobda yo Sarpulda yo boshqa masalan viloyat Balxda eng katta kuch o'zbeklardan tashkil bo'lgan Taliban kuchi. Masalan, bo'yni qara ulusvorlikdagi taliblarning ko'pisi o'zbeklar. Foryobdagi taliblardan tashkil bo'lgan kuchni 70%ini o'zbeklar tashkil beradi. Va shunday bir ifrotiyat, shunday bir g'ayrimadaniylik o'zbeklarning ichida, turk jamiyatining ichida rivojlantirilib boratdiki, odamni ko'rsa, hech so'ramasdan, qazovat qilmasdan u dunyoga yuboradi. Shat 200 yo 300 ilgari sizlar eshitgan bo'lsangizlarki, Maymanada bir nima majnun o'z tirichligi bilan sargardon bo'lib yurgan birgina g'aribkor, birgina bechora bir odam yo'lda kelayotgan zamonida motordan tushirilib, uni islom otiga odamlar uni otib taylaydi. Holbuki na davlat bilan irtiboti bor, hatto bu dunyo bilan unchalik irtibotda emaski u odam o'z dunyosiga g'arq bir odam. Ammo shunday bir odamni islom otidan ana shu o'zbeklarimiz, mana shu ifrotiyatga qapalgan, ifrotiyatga duchor kelgan o'zbeklarimiz o'shani otib taylaydi. Mana shunday bir ishni biz g'ayrimadaniy deymiz. Mana shunday bir amalni biz g'ayrimadaniy deymiz. Uyg'or bo'lmagan bir harakat deymiz. O'sha bobatdan sizlarni mana shunday o'ltirishlaringiz bizga umid beradi, bizga katta orzu tug'izdiradi. Biz bu mamlakatga durustdir, ya'ni men har zaman mana shu arablarni nimasini tikror qilaman har yerda. Shu maqolalar bor. Aytadi ad-din indal arab ad-davlatun nizom ya indat turk al-adab indal fars deydi. Ya'ni din arablardan deydi. Haqiqatan ham din boshlang'ich va besat payg'ambarimizdan shuru bo'lgan va dunyo bo'yicha tabiiyki payg'ambarimizning ismlari bilan, irshodlari bilan dunyo islomga musharraf bo'lgan. Ammo uni hech kim unutmasinki, faqat bizning insonlarimiz bilan, bizning ota-bobolarimiz, ajdodlarimiz bilan bu islom masalan Avropa qorasiga, masalan hatto Afrikaga va yo ham nimqora Hindga, Indoneziyaga, masalan Maleziyaga tijorat yo'li bilan borgan. Biz dinda ham o'sha shakldagi arablar, agar payg'ambarimizni bir arab deb tanisak, dinga daxil bo'lganimiz uchun davlat va nizom egallikka, askarlikda ham daxil bo'lgan bir xalqmiz va farhang va madaniyatga ham hech kimdan keyin qolgan bir xalq emasmiz. Agar farhang va madaniyatsiz bir siyosiy, ijtimoiy, iqtisodiy, hatto saxtimoniy arzishlarni ko'zga olib, siz uni muhosaba qilmoqchi bo'lsangiz, dunyoning 6ta xoriqasi bor, ya'ni dunyoning o'sha madaniy xoriqasi yo madaniy masalan eng zubda asarlari borki, u zubda asarlarining ichida bizlarni ota-bobomiz taylab ketgan asarlar yo Hindaki asar veya ham İrondaki veya ham Orta Osiyodaki asarlar kiradi. Buna barin bizde madani ve farhangi ve kulturi bir arzish ve katta bir tarixga ega bo'lganligimiz hiç kimga shak bo'lmas. Afganistan'da ham shayad bazıla ko'p davo qilsalar ki biz bu mamlakatda egasimiz, bu mamlakatda siyosatiga hokimimiz, umuz, bumuz, ama men ko'p ochiq aytamanki, 500 yillik bir masjid ko'rsata olmaydilar. 500 yillik bir obida ko'rsata olmaydi. Har kimgamki bo'lsa. Ammo turk jamiyati, turk xalqi berga 2000 yillik tirik asarlari bor. Tirik asarlari bor.
Yani ben ahirki bir namamga yazgan edim ki mesela hatta İslam'dan ilgari asarlarımız ham ko'p yaqqol bir şekilde to'xtagan edi. Hurmatli tomoshabinlar, bugungi dasturimizga mana shu Rahmon o'g'li janoblari bizning tariximiz va o'zbek farhangi haqida juda ko'p so'zlarni aytib o'tdi. Aziz tomoshabinlar, albatta bu so'z o'z adog'iga yetmagan va erta barnomaga mana shu so'zlarining oqimini sizlarga taqdim etamiz. Aziz tomoshabinlar, bugungi dasturimiz mana shu yerga o'z adog'iga yetishdi. Endi yana uchrashguncha xayr, sog'u, bardam bo'ling.